Visca Barsa, Visca Kataloniya. Mana hozir El Clasico bo'lyapti. Mana u yoq kishiman, Barsaga muxlislik qilamiz va sanga bitta sovg'a taklif bor. Agar Barsa Realga bitta gol ursa, ertaga ужин ni restoranga borib qilamiz. Agar Barsa ikkita gol ursa, man sani magazinga olib tushib kiyintiraman. Eng qizig'i, agar Barsa shu o'yinda yutsa, bir haftadan keyin biza Asaloyga chet elga chiqib ketamiz. Bo'mi, kelishdingmi? Так нечестно. Как нечестно? Честно. Yo'q joydan. Bilmadim, manga Barsa yutishi kerakmi, yo'qmi? U yog'ini o'yin davomida endi ko'ramiz. Давай, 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 давай. Nima, penalti? Yo'q. Penalti berilmadi, legenda. Gol. Babur Real gol urdi, o'rtoqlar. Gol, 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 gol. Bitta gol bo'ldi. Bu degani men seni ertaga ужин ga borar ekanman. Tabriklayman. Ertaga ужин, значит, ko'chada, restoranga boramiz. Yaxshi. 2-1. Сразу yana gol. Nima bo'lyapti o'zi? Ha, o'rtoqlar, o'yin tugadi. U yoq kishim bo'lsa xafa bo'ldi. Barsa yutqizdi. Manda nima ayb, Barsa yutqizgan bo'lsa, e? Real Madrid muxlislarini bo'lsa tabriklayman.